Alloh taoloning fazlidan, Alloh taoloning barakotidan har bir narsani ulug'lash kerak. Ulug'langan narsani kim tushunadi? Inson bugun insonni tushunmasa, inson insonni bugun qadriga yetmasa qanday bo'ladi birodar? Musulmon musulmonni bugun tushunmasa, musulmon musulmonni qadriga yetmasa u bo'lmaydi. Insonni kim tushunadi bo'lmasa? Musulmonni kim tushunadi? Bir ota 5 o'g'li o'zidan keyin vafot etayotgan vaqtida 5 o'g'liga nasihat berishlik maqsadida o'lim to'shagida yotgan ota aytgan ekan, "Meni bir ota bobomdan qolgan soat bor. Soat. O'sha soatni borib bozorga pullab kel, lekin pulini buni sotma" degan ekan. O'g'li shunday olibdi. Endi ota bobosidan qolgan, endi o'zingiz tasavvur qiling, sizni otangiz bor, otangizni bobolaridan qolgan narsa qanaqa bo'ladi u? Eskirgan. Uni bir chiroy yo'q, bir narsa. Qo'lingizga o'sha soatni taq desa, siz taqqingiz kelmaydi, chunki zamonaviyrog'i chiqqan bugun. Taqmaysiz. Ota bobomizdan bugun biz mana oxirgi markadagi mashinalarni minyapmiz, bobomizni davridan qolgan bir eski Moskvich qolgan, shuni haydaysizmi? Yo'q. Siz uchun ko'rimsiz bo'lmaydigan narsa, qo'ying deysiz, haydamayman deysiz. Undan ko'ra piyoda yuraman deysiz. Shu bir soatni beryapti-da, bozorga etib bir narxini bilib kelyapti. Bozorga boryapti-da, aytyaptiki 5 tilla tanga. Endi eski ekan, zamonlarning o'tgan zamonlarning narxi ekan, 500 tilla tanga beraman dedi. 5 tilla tanga beraman dedi. Bozorchi. Bozordan keltirdi birinchi o'g'il. Nima dedi? 5 tilla tanga beraman dedi. Xo'p, ikkinchi o'g'liga berdi. "Sen buni borda dedi, falon bozordan so'rab kel" dedi. Xo'p, ikkinchi o'g'il bordi. Falon bozordan so'rab keldi. Xursan bo'lib keldi. "Ota" dedi, "u bozor haqiqatda siz aytgandek siz ko'p narsani bilar ekansiz. 15 tilla tanga qildi" dedi. "Sotamizmi" dedi shuni. 15. Unisi 5 qildi, bunisi 15. "Darrov sotamizmi?" "Yo'q" dedi. Uchinchi o'g'liga berdi. "Sen" dedi, "falon tilla bozoriga borda" dedi. "Falon mahallamizni, qishlog'imizni, shahrimizni falon tilla bozoriga borda, shuni narxini bilib kel" dedi. Bilib keldi. 50 tilla tanga qildi u. Uchinchi o'g'li xursand, o'zida yo'q. "Ota" dedi, "hali ham" dedi, "bir ukam, akam 5 tilla tangaga bozoriga sotib kelmagan ekan. Ikkinchi akam 15 tilla tangaga sotganmi, sotmagan ekan. 50 tilla tanga qilyapti" dedi. "Sotamiz mi" dedi. Va ota hamma o'g'illarini jamladi-da, "Shahrimizning mashhur zargari faloncha oldiga borib, shuni soatni baholatib kelinglar, lekin sotmanglar" dedi. 5 o'g'il bordilar. Zargarni oldiga kirdilar. Zargar navbat o'tirib, zargarni qabuliga kirib, soatni ko'rsatdilar. U obdon qaradi. Ko'zidagi lupa bilan ham qaradi, yozuvlarni qaradi, ichini ochib qaradi, mana bu tasmasini yoyib qaradi, uni titib qaradi, bir joyini nima qilib ko'rdi, tozalab ko'rdi. Ko'rdi-da aytdiki, "Bir gap aytaman, xafa bo'lmaysizlar." "Nimaga?" "Meni" dedi, "bu soatga beradigan 5000 tillam bor. Lekin meni beradiganim shu. Aslida u 5000 tilla tangadan ham ko'prog'iga ketadi, lekin undan ortig'iga men sotib ola bilmayman. Pulim yo'q chunki. Butun quvvatim mana shu 5000 tilla tangaga yetadi. Lekin buni vaqt o'tib yana mendan ham kattaroq zargarlarga topib etsalaringiz 5000 tilla tangadan ham ortiqroq pulga sotib olishligi mumkin. Men siz qanchaga sotib olasiz deganda men 5000 dan ham qimmatrog'iga sotib olardim, lekin pulim 5000 tilla tanga, undan ortig'i yo'q menda" dedi. Otasi aytuvdi ki, "Sotmanglar, qaytarib keltiringlar." Xo'p, yana 5 o'g'il keldilar. "Ota, ha, buni 5000 tilla tanga qilyapti bu. Yana bundan puli bo'lsa, bundan ortiqrog'iga sotib olishlikka rozi."
Nima qilamiz deganda, yo'q, buni sotmaymiz degan ekanlar. Men bu ishni qilishligimdan maqsad har bir narsani mutaxassisi o'zi tushunadigan odamni oldiga eltib bering va o'sha bilan muomala qiling. Demak, insonni inson tushunish kerak. İnsanın bugün kadri kimlerindir? Hazır bugün kunda pastdır, lakin bunda yemez. Siz özünüzünü kanday martabaga koyasız, kan kayısı joyga özünüzünü layık görasız, birodar ayolingizni, o'g'lingizni, ota-onangizni, yoki qo'l ostidagilaringizni ham mana shu martabada va undan ortiqrog'iga birodar layık ko'ring. Çünkü insanını inson tushunadi. İnsonni hayvon yoki farishta yoki jin tushunmaydi birodar. Shuning uchun har bir narsani ayn egasi, fazilat egasida yaxshilik uchun muvaffaqiyatda biz bardavom bo'lsak, Alloh taolo shunga insonlarga yaxshilik beradi. Demak, insonning qadri ulug'. Insonning qadri boshqacha. Demak, inson bir-birini qadriga yetmoqligi. Inson avvalo o'zini qadrlashligi. O'zi har joyda ehtiyot bo'lmoqligi va Allohdan fazilat so'ramoqligi kerak. Bugungi kunda alhamdulillah Alloh taoloning taqdiri bu. Alloh taoloning bizni ustimizdagi sinovi bu. O'tgan kunlarda, o'tgan yillarda biz boshimizdan bir vabolarni o'tkazdik. Bugungi kunda yangicha vabo. Omikron degan bugungi kunda kasalliklar tarqalyapti. Biz jamoatdan butun vatandoshlarimizdan iltimos qiladigan narsamiz ozgina ehtiyot bo'laylik. Insonmiz, avvalo o'zimizni asraylik. Qo'l ostimizdagilarni asraylik. Ularni himoya qilaylik. Bugungi kundagi taqiqlar, bugungi kundagi belgilangan talablar, bugungi kunda mana shunday kasallikka kurashishlik yo'llari. Bugun vaksina olish kerak, masalan. Niqob taqib yurish kerak. Jamoat joylardan ehtiyot bo'lishlik kerak yoki kerakli vositalarni ishlatish kerak. Birodar, qilaylik buni. Buni qilmaymiz. Allohga tavakkal deymiz. Birodar, siz o'zingizni asrang. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam nima dedilar? Alaykumud davo. Sizlarga davolanishlik shart. Endi davolanishlik, uni oldini olishlik. Abu Dardo radhiyallohu anhu aytganlaridek, inson kasal bo'lganidan keyin kasalini davolash uchun 2000 dirham kam. Demak, u kasal bo'ldi. Kasal bo'lganidan keyin uni davolash uchun 2000 dirham kamlik qiladi. Lekin u kasal bo'lmay turib kasallikni oldini olishlik uchun sarflagan 2 dirhami ko'p dedilar. Demak, bizlar kasallikni oldini olishligimiz kerak. Endi u bilmaymiz, chunki ko'rinmaydi u. Demak, ehtiyot bo'lishligimiz, avvalo Allohdan so'rashligimiz, undan keyin inshaalloh tavakkal qilmoqligimiz va biz sizda bugun ko'rsatilgan shart-sharoitlar, belgilangan vazifalar, majburiyatlarimizni qilgan holatda biz hayotimizni davom ettirsak, shularga amal qilsak, Alloh taolo xayrli qiladi, barakali qiladi. Alloh taolo hammalarimizni salomat bo'lishligimizni Alloh taoloni o'zi ta'minlaydi. Va inshaalloh hayotimizni barakali va mazmunli bo'lishligini Robbimni o'zi taqdir qiladi. Alloh taolo hammalarimizni sog'liqda, salomatlikda, bir-birimizni izzatda hayot guzaronlik qilmog'imizni Robbim nasib aylab, hammalarimizni dunyo va oxiratda saodatli bandalar qatorida bo'lmog'imizni Robbim nasib aylasin.